Uh, assalomu alaykum o'tabarxon vaalaykum assalom yaxshimisiz bugun mana eshitdik o'n sakkiz yoshga to'libsiz uh, muborak uh, yoshingiz bilan yana bir bor muborakbod qilamiz sog' bo'ling salomat bo'ling rahmat e'tiborlaringiz uchun katta rahmat mamlakatdan uh, qadrdon do'stlardan qarindosh urug'lardan yiroqda bo'lgan bir paytingda shu uh, do'stlaring seni o'sha yaqinlaringdan <violin> uzoqda ekanligingni sezdirishmasligi juda ham katta baxt deb o'ylayman rahmat motabarxon ellik yosh albatta bu yarim asr demak shunday bir odam yoshlarga kirganda o'ttizga kirganda qirqqa ellikka kirganda bir ortga qarab bir <Legislator> sarhisob qilmoqchi bo'ladida <Stylesads> siz shu ortga qarab turib mana shu o'tkazgan umringizdan yashagan yoshingizdan rozimisiz Uh, bu tabiiy hol uh, bilasizmi men mana bugun ellik yoshga kirgan ekanman men o'tgan umrimdan umuman afsuslanmayman boshimdan qancha og'ir kunlar o'tgan bo'lmasin uh, men uh, aynan mana shu bosib o'tgan yo'limdan minnatdorman roziman agar agar vaqtni orqaga qaytarish imkoniyati bo'lganda edi men yana aynan mana shu yo'lni tanlagan bo'lardim lekin uh, ellik yoshga ellik yoshga kirgan inson sifatida o'zimga nisbatan qoniqmaslik holatim ham bor chunki men yarim asrni yashab qo'yibman lekin hali o'zimni qoniqtiradigan ya'ni o'zimni o'zimga ruhiy dalda beradigan darajada ya'ni o'ylagan niyatlarim rejalarimni hammasini mana shu ellik yoshga kirgan paytimda amalga oshirib ulgurdim deb hisoblamayman mutabarxon men yaxshi bilaman o'sha toshkentdagi o'zbekistondagi faoliyatingizdan yaxshi xabardorman o'sha ko'p holatlarda siz oddiy odamlarni oddiy fuqarolarni huquqlarini himoya qilardiniz militsiyaxonalarni eshigiga bostirib borardingiz kirardigiz to'polon ko'tarardingiz nimaga nimaga e'tibor bermayapsizlar nimaga sizlar bu odamlarni huquqlarini kamsityapsizlar va albatta sizga o'shanda bosimlar bo'lib turardi shu bosimlardan siz qo'rqmasmidingiz masalan siz ayol boshingiz bilan o'sha yerda o't yuraklar degan bir klub tashkil qildingiz bilasizmi mana shu o't yuraklar klubi mana shu o'zim boshqarayotgan boshqargan va bugungi kunda ham boshqarayotgan tashkilotni nomini o't yuraklar klubi deb bejiz qo'ymagandim ya'ni uh, har qanday illatga qarshi dadil kurasha oladigan uh, insonlardan uh, tarkib topgan bu tashkilotni uh, nomiga yarasha bo'lishimiz kerak edi deb o'ylayman ya'ni biz o'sha uh, adolatsizlik korrupsiyaga qarshi kurashda hech narsadan qo'rqmasligimiz kork kerak edi yana bir tomoni e, men e, meni mana shu qo'rqitmagan tomoni ya'ni menga dalda bergan tomoni ham shunda ediki aynan bizni tashkilotimizga yordam so'rab murojaat qilgan insonlarni biz himoya qilmasdik ya'ni biz ularni o'zlarini o'zlari himoya qilishga e, ko'mak berar edik va bu menga juda ham katta dalda berar edi men esimda bor shu ikki ming to'rtinchi ikki ming beshinchi yillarda o'zbekistonda inson huquqi faollariga juda ham qattiq bosimlar o'tkazila boshlandi freedom house uyida bo'ladigan bir yig'ilishga siz kelishingiz kerak edi lekin siz yo'lda kelmadingiz kelmadingiz va kechqurun bizga qo'ng'iroq qildingiz shunda ozodlik byurosiga va qattiq juda ham o'ksinib yig'lagandingiz o'shanda nima bo'lgan edi bu bu voqeani eslash bu voqeani xotirlash e man uchun juda yam og'ir bu e o'n beshinchi aprel e o'n beshinchi aprel ikki ming beshinchi yil kuni o'zbekiston ichki ishlar vazirligida aynan mana shu jurnalistlar va huquq himoyachilarga bo'layotgan bosimlar ta'qiblar haqida siyosatshunos safar abdullayev tomonidan prezidentning qora ro'yxati e'lon qilingani bo'yicha mana shu o'n beshinchi aprel ikki ming beshinchi yilda zokir almatov alisher sharofiddinovlar tomonidan o'tkazilishi kerak bo'lgan press konferensiyaga ketayotgan paytimda meni o'sha toshkentda o'g'irlab ketishgan edi o'sha bektemir bektemir tuman ichki ishlar bo'limi idorasiga olib borib u yerda ancha haqoratlar ancha bir nima deydi umuman inson ayol ayolga nisbatan qilinmaydigan munosabatlar bo'lgan va ular hali andijon voqeasi sodir bo'lmasdan turib o'sha andijon andijonni ishiga aralashayotganim uchun men o'zimga o'zim hukm o'qiganimni aytishgan edi va shu suhbatimizdan keyin ya'ni ko'cha tili bilan aytganda rазборdan keyin ular meni o'sha bir xonaga olib kirishgan u yerda uchta erkak meni zo'rlagandi albatta buni eshitish tinglovchilar uchun ham juda og'ir mana shundan keyin ham siz baribir inson huquqlarini himoya qilish faoliyatini davom ettirdingiz va oxir oqibat bu sizni shu o'zbekiston qamoqxonasiga yetaklab keldi o'zbekistondagi juda ko'p inson huquq himoyachilari shu tovlamachilik aybi bilan qamoqqa tashlangan juda ko'plari firibgarlik bir ayblovlari bilan tashlangandi sizga ham xuddi mana shunday bir qismat yetib keldi mana o'tkazgan ikki yil sakkiz oylik qamoqxonada yotganingizda nimalarni o'yladingiz bilasizmi qamoqxonada bo'lgan paytingizda inson Uh, bir orzular uh, uh, yani, uh, man mana shu yerdan chiqib ketaman va men ozod erkin yashay olaman degan mana shunday hayollarga bora olmaysiz chunki e, ayniqsa huquq himoyachisi jurnalistlar ayniqsa menga o'xshagan jinoyatlardan tap tortmaydigan e, amaldorlarga e, tinchlik bermagan ularni behalovat qilgan menga o'xshagan huquq himoyachilari uchun bu qamoqxonani do'zax azobi bilan tenglasa bo'ladi chunki e, aynan mana shunday huquq himoyachilari mustaqil jurnalistlarni qamoqxonada nafaqat rejim sistematik tarzdagi rejimning qiynoqlari balkim o'sha sizdan siz sababli tinchi yo'qolgan jinoyatdan tap tortmaydigan amaldorlarning buyurtmalari bilan ham qiynoqlar qo'llaniladi va men mana shu pallada ishonasizmi men aniq bilardimki men bu yerdan tirik chiqmayman tirik chiqishimga ishonmas edim va qanday qilib bo'lsa ham mana shu qamoqxonadagi vaziyatlar haqida tashqariga ma'lumot chiqarish uchun harakat qilardim bilsangiz birinchi marta vasila inoyatova orqali ma'lumot tarqatildi ikkinchi marta vasiyatnomam e'lon qilindi uchinchi marta men imkoniyatim bo'ldi yana bir imkoniyat qilib vizolashuv maktubi chiqardim va bilasizmi mana shu uchta ma'lumotni chiqarib bo'lganimdan keyin man o'zimni juda ham xotirjam sezdim ya'ni xotirjam sezdimki agar men o'lgan taqdirimda ham ichkarida men bilan nima voqealar sodir bo'lgani haqida ozmi ko'pmi ma'lumotdan jahon hamjamiyati xabardor bo'lgan edi va eng bir quvonarlisi aynan mana shu chiqargan ma'lumotlarim sababli jahon hamjamiyatining meni himoyam uchun kurashi kuchaydi va bolgan, umrimden, man, uy, men ozodlikka chiqdim va qamoqxonada bo'lgan umrimdan man u yerda menga nisbatan ayol kishi bo'lishimga qaramasdan juda ham vahshiy qiynoqlar qo'llanildi men sog'lom inson jismoniy nogironga aylanib chiqdim qamoqdan lekin o'sha o'tkazgan ikki yilu sakkiz oylik umrimdan ham achinmayman chunki men o'sha qamoqda o'tirgan paytimda bir narsani tushunib yetdimki o'sha ichki ishlar vazirligidan o'sha milliy xavfsizlik xizmati markaziy rahbariyatidan vakillar kelib doimo prezidentni nomiga kechirim xati ga imzo chekishimni talab qilishganida va ular aynan men o'sha hatti imzo chekishim bilanoq ozod bo'lishim haqida doimiy ta'kidlaganlar paytida men ham doim ta'kidlardimki ularga men huquq himoyachi sifatida faoliyat yuritdim deb o'ylar ekanman aslida men huquq himoyachi sifatida faoliyat yuritmagan ekanman men mana shu qamoq kama, ayollar qamoqxonasi binosi oldidan uh, o'tib ketayotgan paytimda shu yerda ayollar qamoqxonasi bor deb bir xayolimdan o'tkazardim lekin mana shu beton devorlar ichidagi ayollarni taqdiri qanday kechyapti ularni ahvoli qanaqa deb o'ylamagan ekanman mana shuning uchun ham men o'zimni kechirmayman deb ko'p takrorlar edim va ularga aytardimki agar men bu yerdan tirik chiqadigan bo'lsam albatta men oldingiga oldingidan nisbatan o'n barovar ortiq o'z faoliyatimni davom etkazaman deb ularga va'da berardim lekin yana aytardimki agar bu yerdan tirik chiqmasam man sizlarga va'da beraman agar mana shu qamoqxonada o'ladigan bo'lsam ham olding yiqilib o'laman deb ularga aytardim mena <laughs> mana shu qamoqxonadagi hayotim aynan o'sha qamoqxonadagi bir ming to'rt yuz bir ming uch yuz atrofidagi ayollarga ayollarning ba'zi birlariga juda katta bir yordam bergan yordam bergan ya'ni men ularni o'zini inson o'z öz, nafaqat o'zini hech qanday imkoniyatsiz holatda qolganda ham nafaqat o'zini balkim boshqalarni ham himoya qilish kılıç, qilishi mumkin ekanligini men o'z taqdirimda o'z hayotimda buni isbotladim o'zim <coughs> uchun isbotladim mo'tabarxon mana endi hozir siz xorijda yashayapsiz fransiyada yashayapsiz mana o'zbekistondagi inson huquqi vaziyatini hozir ham yaxshi bilasiz qanday bir yana bir faoliyat olib boryapsiz tashqaridan turib bo'lsa ham ha bilasizmi man hozir bu haqda albatta jon dilim bilan aytaman chunki men mana e'tibor bergan bo'lsangiz yaqin muddatlardan buyon matbuotlarda uncha kam ko'rinadigan bo'lib qoldim bu degani mo'tabar tojiboyeva chet e, elga chiqdi endi hozir chet davlatda farzandlari nabiralari bilan shod xurramlikda yashayapti va o'zbekistondagi vaziyatni unutdi e, degan xayolga hech kim bormasligini iltimos qilar edim boisi bu bugungi kunda men aynan o'zbekiston rejimining jinoyatlarini fosh etadigan e, tashkilotimizning e, saqlanib qolgan ya'ni bugungi kungacha o'sha men qamoqqa olingan paytimda uchta damas mashinaga yuklab olib ketilgan tashkilotimizning arxiv hujjatlarini taxminan bir yigirma foizchasini tiklash imkoniyatiga ega bo'ldim va mana shu arxiv hujjatlari bo'yicha hozir men o'sha jenevada joylashgan nodavlat tashkilotlarning arxiv hujjatlari bilan shug'ullanuvchi ido nomli tashkilot bilan hamkorlikni boshlash arafasidamiz va bu tashkilot bilan birgalikda biz aynan o'zbekiston rejimining jinoyatlarini fosh qiluvchi mana shu arxiv hujjatlarni jamoatchilik e, uchun tayyorlaymiz hozir men mana shu ish ustida ishlayapman bundan tashqari e, bizni tashkilotimiz bugungi kunda qiynoq qurbonlari huquq himoyachilari va adolatsiz sudlov qurbonlarining xususiy shikoyatlarini individual жалобаlar birlashgan millatlar tashkilotiga tayyorlab topshirish bilan shug'ullanmoqdamiz va e, yana bir e, e, meni xursand qiladigan tomoni mo'tabar tojiboyeva o'sha uh, qamoqda paytida mahkuma mo'tabar tojiboyeva qamoqdalik paytida qamoqxona ma'murlariga va'da qilgan qiynoqlar oroli asirasi nomli kitobi kitob yozish haqida qilgan va'dasini bajardi va bu kitob uh, men bu yangilikni xursandchilik uh, bilan aytishim mumkin bu kitob olloh nasib qilsa londonda ingliz tilida uh, tarjima qilinishga tayyorlanyapti rahmat mutabarxon yana bir bor tabriklaymiz sizni muborak oshinsin man yana bir narsani so'rab yana bir ah. narsani aytmoqchi edim uh -huh. uh, birinchidan mana bizni tashkilotimizni uh, veb sayti uh, biroz muddat ishlamadi uh, biroz muddat faoliyat yurita olmasdan qoldi boisi o'sha veb saytning uh, texnik muharriri hibsga olingan edi osluvda biz uni ozodligiga erishdik va uh, bugun bugundan boshlab jarayon veb sayti hamda uh, mo'tabar tojiboyevaning shaxsiy blogi uh, o'z faoliyatini davom etkizish haqida aytmoqchiman uh, yana yana man bugün, uh, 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 marhamad, marhamad. bir narsani aytishni xohlar edim bugun agar siz rozi bo'lsangiz shu marhamat marhamat tavallud kunini nishonlayotgan bir inson sifatida hu bir narsani qo'shimcha qilmoqchi edim marhamat uh, men ikki ming ikki ming uchinchi yilda uh, kunimni nishonlayotgan paytimda o'sha oltiariq farg'ona viloyati oltiariq tumanidagi fohishalar kaltaklagani sababli og'ir holatda kasalxonada yotgan paytimda o'sha hukumat istifosini talab qilib ochlik e'lon qilib kasalxonada yotgan paytimda meni tavallud topgan kunim munosabati bilan o'sha tarafdorlarimiz tashkilotimiz faollari ta, hamda qarindosh urug'larimiz tomonidan tavallud kunimga keltirilgan guldastalar meni xonadonimni to'ldirgan edi meni yotgan palatani to'ldirgan edi ikki ming yettinchi yilda esa men qirq besh yoshga to'lgan paytimda aynan Uh, frontliyne tashkiloti uh, tomonidan dublindan jo'natilgan guldastani o'zbekiston hukumati uh, menga taqdim qilishga majbur bo'lgan edi kecha yana bir shunday bir voqea sodir bo'ldiki uh, kecha men mana shu uyda uh, uh, ishlab o'tirganimda uh, bir erkak chaqirib keldi va bu uh, o't yuraklar klubi ofisimi deb fransuzchalab so'radi men ha desam u menga guldasta berdi man hayron bo'ldim bu qayerdan keldi kimdan keldi bilmadim keyin bu guldastaniga o'sha qistirilgan xabarnomani ochib o'qisam o'sha bugungi kunda biz hamkorlik qilishga hamkorlik qilishni rejalashtirayotganimiz uh, xuridoks tashkilotining uh, ya'ni o'sha men uh, laureat bo'lgan martnels mukofotining juriylaridan biri hisoblanmish xuridok tashkilotining moskvadagi vakili uh, mixail menga aynan o'sha frontlayn tomonidan jo'natilgan guldasta haqidagi hikoyamdan ta'sirlanganligi uchun menga aynan mana shu usul bilan moskvadan guldasta jo'natdi mani juda ham xursand qildiki boisi aynan mana shu guldasta menga o'sha o'tgan kunlarimni yana bir eslatdi va men yolg'iz emasligim bugungi kunda ham men yolg'iz emasligim mana shu faoliyatimni davom etkazishim shartligi haqida bir signal deb buni qabul qildim rahmat motabarxon an sizning bundan keyingi inson huquqlarini himoya qilish faoliyatingizda muvaffaqiyatlar tilaymiz sog'lik salomatlik o'zingizni asrang o'zni ehtiyot qiling rahmat rahmat mayli sog' bo'ling rahmat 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 rahmat